Oilada hamma oila ham bir xil bo'lmaydi. Urush bo'lib turadi, janjal bo'lib turadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda ham bo'lgan bu narsa. Lekin xolislik bilan hal qilingan. Qur'oni Karimda Alloh taolo agar shunaqa bo'lsa, ikkita odamni bir-biriga isloh qilinglar dedi. Bizda hozir eng nozik masaladan bittasi ajrim bo'lib qoldi azizlar. Ajrim shu darajada ko'paydiki, xavotirga tushadigan darajada, uyatadigan darajada. Lekin eng islom oilani ajratmaslikka buyuruydi, orasini isloh qilishlikka buyuruydi. Oyisha onamiz bilan payg'ambarimiz alayhi salom oralarida bir mojaro bo'lib qoldi, oilaviy tortishuv. Rasulimiz alayhissalom orani hal qilib berishlik uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chaqirdilar. Qarang, bir ajib holat. Abu Bakr Siddiq Oyisha onamizning otalari, Rasulimiz alayhissalomning qaynotalari. Isloh qilgani kelyaptilar. Isloh qiluvchi xolis bo'lishligi kerak. Taqvodor bo'lishligi kerak. Allohdan qo'rqish kerak. Bu meni qizim, bu meni o'g'lim demaslik kerak. Xolisona baho berish kerak. Abu Bakr Siddiq shunday zotlardan bittasi kelyaptilar. Oldilariga kirdilar. Oyisha onamiz bilan Rasulimiz alayhissalom o'tiruvdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Ya Abu Bakr, bizni isloh qilib qo'ying" dedilar. Hal qilib qo'ying ishimizni. Payg'ambarimiz alayhissalom kim gapirsin dedilar Oyisha onamizga. Ya'ni arzini birinchi bo'lib kim aytsin dedilar. Oyisha onamiz ham ayolda endi. Aytdilarki, "Siz gapiring ya Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Siz gapiring ya Rasululloh." Orqasidan ayollarga xos bo'lgan bitta xato gapirib qo'ydi. "Siz gapiring, lekin rost gapiring" dedi. Abu Bakr Siddiq qizini shu zahoti yuziga tarsak tortib yubordi. Bir tarsak urib, "Nima deyapsan?" dedi. "Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga rost gapiring deyapsan sen" dedi qizga. Qizi tarsakini yegandan keyin otasiga shikoyat qilaman deyotgan odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqasiga o'tib berkinib oldi. Rasululloh qo'llari bilan to'sib berkitib olib, "Hey, nega urasiz?" dedilar. "Biz sizni islohga chaqirdik" dedi. Oyisha onamiz o'zini otasini g'azabidan yana qalbidagi eng ulug' insonini orqasiga berkinyaptilar. Er shunaqa ayol uchun. Va mana shu holatdan keyin ular kuldilar va oila isloh bo'ldi. Ya'ni musliq isloh qiluvchi Alloh uchun bo'ldi. Bizda bunaqa bo'lmayapti hozir. Agar oilalar buzilib qolsa, birortasi yarashtiraman desa, bir tomonda o'ylaymiz. O'g'il tomon, "Mani o'g'limdan yaxshisi yo'q" deymiz. Qiz tomon, "Mani qizimdan yaxshisi yo'q" deymiz. Eng achinarlisi, bu yerdagi ajrayotganlar, ularni orasiga tushayotganlar xuddi un bilan ikkala oila bilan birga yashayotgandek hukm chiqaradi. Hamma narsasini biladigandik. Lekin xolis bo'lish kerak. Yoshlarga nasihat qilish kerak. Ajrimni oldini olish kerak. Ularni ajrab ketishlikdan, bolalarni yetim bo'lib qolishlikdan saqlash kerak sizlar. Ana shu eng bizni oldimizda turgan muhim vazifamiz. Chunki dunyoda oilani ajrashidan ko'ra musibatliroq narsa yo'q. Ajrimdaqa yomon narsa yo'q sizlar. Ana shuning uchun oilalarni juda ham ehtiyot qilishlikka Rasulimiz alayhisolatu vasallam buyurdilar. Buning uchun biz farzandlarimizni oilaga tayyorlab borishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolam aytganlaridek, ota-ona o'z farzandiga yaxshi odobdan afzalroq biror narsa qoldirmaydi deganlar. Eng yaxshisi mana shu o'zini odobini bolasiga mustahkam qilib berib qo'yish. Payg'ambarimiz alayhi salom azizlar qizlarini ko'p yaxshi ko'rardi. Tasavvur qiling-a, Rasulimiz alayhi salom kambag'almidilar? Faqirmidilar? Yo'q azizlar. U zotni faqir deb bo'lmaydi. Jabroil alayhisalom kelib, kerak bo'lsa butun tog'ni tilloga aylantirib berishlikni so'ragan, oltin konlarini ochib beraman deganlar, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuz o'girgan, yo'q deganlar. Atroflarda million-million dirhamlarga ega bo'lgan sahobalar bo'lgan, bir og'iz gapi bilan qizlarini butun dunyo podshohlarining qizidan ko'ra yaxshiroq sevib qo'ya olardilar. Zinnatlarga to'ldirib qo'yardi.
Lekin Hazreti Ali aytadılar ki, ben Fatime'ye uylanganimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kızlarga sep qilib berdilar. O bir bolishida, yostig'ida ichiga xurmo barki yozib to'ldirilgan. Bir yakandos bitta qo'lda ko'taradigan bu narsa yo'q, qo'l tegirmonidan boshqa narsa bermadilar. Qo'lda sanolik narsa berdilar qizlarga azizlar. Lekin bütün ummat birlashsak ham qila olmaydigan bir sepni qilib berdilar. Bu ma'naviyat sepi edi. Bu taqvo sepi edi. Biz qizlarimizni mana shu sepiga e'tibor qaratishimiz kerak. Ma'naviyatiga, taqvosiga, odob va axloqiga qarashimiz kerak. Ana shu oilalarda baxtli bo'lishimiz kerak.